Menga qara. Labay. 15 ming bilan borib kelish mumkin-a o'sha yoqqa? Albatta. Mayda chuyda olsa ham bo'ladimi? Bo'ladi. Xarajatni hammasini qoplaydimi? Chiqadi, qoplaydi, hammasini qoplaydi. Uncha-muncha qoladi ham. Bir 20 mingcha qoladimi? 20 ming qolmasa, 10 mingcha qoladi lekin. 10 ming degan? Ha, 10 ming qoladi. Hisoblab chiqibsan-da, ha? Endi odamlar gapirib yurishibdi-yu. Sen qarindoshlaringni tinch qo'y. Xo'pmi? Mana bu 10 mingni olganda qulog'ingga quyib ol. Sen bu harom oyog'ing bilan Makkani iflos qilmagin. Xo'pmi? Mana shu yerda o'zida qolgin, tushundingmi?